Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Uskun oldim. Men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar, biz Andijon viloyati Shahrixon tumanini Xoldanbek jo'ja mol bozori dedi. O'sha joyga keldik. Gap yo'q. 241 Damas. Murat, salomatlik kutyapsizlar. Xo'p, bugun Xoldanbek jo'jani hafta kuniga seshanba va sanani aytib o'tadigan bo'lsam, 15-dekabr mana birinchi oyning haqiqiy o'rtasiga yetib keldik. Hava soğuk, jiji qortlashadi. Hozir ham havo anchagina zo'r, soğuk. Bugun mol bozor jiji pastroq narxlari. O'zingiz videoni ko'rib guvohi bo'lasiz va jiji soğuk o'tib qoldi to'g'risi. Bay bizga nisbatan jiji soğuqroq ekan. Shu videolarda syomka qildik. Albatta sizlarga manzur keladi degan umiddaman. Like hech qachon unutmanglar, kanalimizni mehmonlar butsa sinopkasini bosib qo'yinglar. Hozir mol bozorida zo'ri, mana mol bozorida qaytyapti, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qani biz bilan bo'ling, oxirigacha ko'ring va dollar kursini aytib o'tadigan bo'lsam, 1 million 40 ming bilan 45 ming o'rtasida. 100 dollarimiz 1 million 40 ming 45 ming o'rtasida bo'lyapti. Davlat kursini misol uchun Google dan qidirib o'zingiz olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ketdik. Aziz ko'rib guvohi bo'ling. Zo'r video bo'ldi. Bo'lachasi novvoscha. Buqacha. Qaysi kuni? Bugun seshanbasi 3 kunlik bo'ladimi? 3 kunlik bo'lachasi ekan. Bu qorinda kelgan, ha? Qorinda kelgan. Onasi mana Germaniyadan keltirilgan, haqiqatda chistiy qon. Haliga dokumenti bo'yicha sikl hisobiga hisoblanganda kuniga 30 litrdan sut bergan ekan. Mana ikkinchi bolasi o'zi 3 kun bo'pti. Xohlasang yelinlari ham katta. Orqasini sekin suringchi. Bu yoqqa. Ana yelinni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sotildi bu 30 million 500 ga sotildi. Hoji akamiz olib kelib sotyapti. Kela hozir telefon nomerlarini aytib o'tib ketamiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, hoji aka o'zingiz ham olib qo'yaraymi? O'zingiz ham olib qo'yaram. Sizni ko'p gapirayapman, nima qilib telefon nomeringizni aytib o'ring endi mana shunaqa mol olmoqchi bo'lganlarga. 93lik. 448 59 60. Ho, aka. Bu yerda yana bitta qizil joy bor. Hozir xudo xolasa uni birinchi bolasi nariqda turibdi. 21 million qilishyapti. 20 oylik bo'ldi. Xunojon. Yo'q, buqa. Buqa. Yo'q, hali turganmi? Bu yerda turgan. Ha. Buqa bo'ladi. Mana ikkinchi bola mana. Bu ikkinchi bola. Hozir nemetskiy mol. Birinchi bolada 28 ta 30 ta bergan uka. Kecha bozor kuni uni ko'rsatayman. Kecha bozor kuni tug'di bu jonivor. 2 kunlik bo'ldi bizgacha. Bu yerda xudo xolasa oxiriga bor. 6 kurak ikkinchi bola endi ochiladigan payt keldi. Gap yo'q. Mollarning qoni toza. Aha. Birinchi qizil joy yelinlari sog'. Toza germaniski uruq bola ham o'zi ham toza. Toza. Ular kamyob narsa bozorga kamroq chiqadi. Privaznoy deyiladi-da bular, to'g'rimi? Ular kam, mana mollar germaniki to'talar ham ishlaydi. Ye mana. Haligisi ham yaxshiligi 5 show. Bemalol show'siz sog'sa bo'laveradi. 28 30 litr sut bergan ekan. O'sha dokumenti bo'yicha apparatda sog'ilganda. Bular bo'g'ozlar, ha? Bo'g'ozlar. Mana xudo xolasi ikkinchi qorin Polsha 9 oylik. Polsha. Golishdin. Polshadan keltirilgan. Ikkinchi qoringa. Golishdin. Mana bolaniki ko'raman. 9 oyga o'tdi. 9 oyga o'tyapti. Уже kun sanaydi endi undan buyog'iga. 25-30 litr bexizor. 25-30 litr sut beraveradi. Manuchi manu, simmental. Simmental, ikkinchi qorin bu ham. Bu ham ikkinchi qorin. 8,5 9 oylik bo'ldi mana bola. 8,5 salkam уже 9, ikkalasiniki ham уже vaqt yaqin. Qayerga bo'lsa yetkazib berish o'zimizning kafolati bilan. Nech puldan aytilyapti? Simmental nech pul, golishin nech pul? Ikkalasiga 55 million narx aytyapti. Juppiga 55 million. 55 million narx aytyapti. Aha, qaysi biri 30 million aytilyapti endi bu yerda? Mana o'sa aytilyapti. Bunisi 30, bunisi 25. Qancha so'rashdi? Hali mendan biroq so'ramadi, narigi mol bilan bo'ldim, bilmayman. Ha, hali bu baho qilingan yo'q. Yo'q, hali baho. Bo'ldi, qo'yganini telefon orqali ham kelsangiz bo'ladi. Undan oldingi aytib o'tgan nomerlarimiz, o'sha nomerga qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi va bular ham bor. Bo'g'ozlari ham bor. Mana, xo'p. Samarqand, Buxoro qayerga bo'lsa yetkazib borish mumkin. Yetkazib yuboriladi. Bo'ldi gap siz yo'q. Yemoq ichmoqni uyda sinab ko'radi, yelinlari butun. Aha. Xotirjam bo'ladi, xudo xolasa quli yo'lida ketadi. Gap yo'q. Yetkazib yuboramiz. Bo'ldi, yashang, gap yo'q, rahmat. Aha, hozir o'tamiz. Simmental mana golishdan shkozlariga bemalol qo'ng'iroq qilib olishingiz mumkin. Yo'q, doimiy bularda shved yoki boshqalar bo'ladi. Shuning uchun mana ishonsalang bo'laveradi bemalol. Chorni piyostra shkozlari uchun mana ishonmasangiz chorni piyostrani yozib ko'rishingiz mumkin bo'ladi internetga. Ukrainskiy deymiz, boshqa deymiz-u.
Xo'p, o'zi asli sovetskiy davrda o'sha eski olazotlardan hisoblanadi. Hozir ikkalasi ham bo'g'oz ekan. Xo'p, 8 oylik. Nechinchisiga bo'g'oz bular? İkincisiga. İkincisiga bo'g'oz. Mana eski parodalardan, zotlardan, sut yo'nalishidagi zotlardan. Hozir jupini 35 million deyshapti ekan. Va buni hozir 30 million ertalabki baho bo'pti. Hozir bozor sal susroq. Shuning uchun savdo bo'lgan yo'q. Ertalabki bo'lgan bahosi 30 million haqiqatdan so'ralgan savdo bo'lgan. Chuni piostra bu asosiy sut yo'nalishida eski zotli mollardan, ola paroda zotlardan hisoblanadi. Qiziqqanlar mana mana qangi zotlar ham o'zi mana o'zimizda boshlandi, chiqishdi. Xudo xolasa nomerlarni qo'yib o'tib keta olmaymiz, sababi o'zlari hali qilmadilar, shu yerda sotib o'ramiz deyapti. Qiziqqanlar kelaverasizlar, juda ham ko'p chiqqan. Hozir sizlarga aylantiray, endi ko'rsatib chiqaman bu yerda mol bozoridagi har xil zotlardan bu yerda bor, mavjud. Bu golishdilar bo'g'ozmi aka? Bo'g'oz, bo'g'oz. Necha oylikdan? 10 kunda tug'animiz. 10 kunda tug'adi. Nargisi 1 oyda tug'adi, mana o'si 10 kunda tug'adi. Nechinchisiga bo'g'oz aka bular? İkincisiga, ikkalasi ham. İkkalasi ham ikincisiga bo'g'oz. Narxini nech pulda aytyapsiz? 20 million. 20 milliondan. Qanchadan so'rashdi? 16.5-17 milliondan savdo qilibdi, donasiga mana berishmayapti. Manuschi. Bunisi ham bo'g'oz. Bu novot rang, bu ham novot rangdan ekan. Bu necha oylik bo'g'oz? 6 oylik. Naq. Sementdan. Ishqibozlar uchun bo'g'ozlardan ko'rsatib o'tyapti sizlarga. Xo'p, narxini nech pul aytyapsiz? To'qaldi. 20 million aka bunisi. Xo'p, qancha so'rashdi? 16 million so'rashdi. 16 million so'rashyapti. Bunisi necha? 8 oylik bo'g'oz. Nechinchisiga? 3-inchisiga. Buniki 2? Buniki 2. Bunisi qancha? Nariga? 16 million deyapti. 16 million. Qancha so'rashdi uni? 14 million berishyapti aka. 14 million savdo qilishyapti. Berganingiz yo'q. Go'lishdinni qarang. Yur. Telefon nomeringizni qo'yib o'tib ketaveraymi qiziqqanlarga? Ha? 93lik 256 0005. Kimda kim eslaydigan bo'lsa, firmalardan ham bir syomka qilgan edim. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar, sizlarga top beradilar. Bo'g'oz siz, bo'g'oz. Ona bola ham bo'lib qolyapti. Ko'proq sizda yakka qisir, novoslar bor. Xudo xolasi firmani yana bir marta syomka qilamiz, o'shanda ko'rsatib o'tishimiz mumkin yana. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Shves ishqibozlariga mana sizlarga o'ting aka, o'ting. Chu. Qancha bo'ldi bu ona bola? Qisir chiqib qoldimi? Ha, bo'pti. Qani endi turingchi. Shveslarni olib qo'y. Bo'g'oz aka bu. 7.5 oylik. Ikkinchisiga buchi? Bolasi. Yoshiga to'lgan yo'q. Yoshiga to'lgan yo'q. Xunojincha. Ona bolaga savdo bo'lyaptimi hozir? Qancha aytyapsizlar, qanchaga bermadilaring? Hozir 22 qilyapti, bermayapti. Jupiga? Jupiga 22 qilinyapti, berilgan yo'q. Qancha aytyapsizlar shunda? 25 million. 25 million deyapsizlar. Xo'p, ona bola, ikkalasi ham tozaqon, oq quloqmi? Quloqni ko'ringda. Ma, ma, kellangi baqa tutdi-ku. Mana ko'ryapsizmi? Chista. Mana onasi. Bo'g'oz. Hozir 22 million savdo bo'pti, berishmayapti. Chista kronlar mana chiqyapti qiziqqanlarga. Bemalol. Kelaverasizlar. Aka, nomer qo'yib ketaymi yo shart emasmi? Bo'ldi gap yo'q. 90 9lik. 434 47 44. Qiziqqanlarga mana. Zot qanaqa buni? Toshkent ola parodalardan. Birinchisiga bo'g'oz. Toshkent ola parodi mana. O'zi ko'ryapsizmi? Golistinga o'xshab ketdi, faqat suyaklari boshqacharoq rivojlanadi bularkini. Ashinsdan farq qiladi. Birinchisiga bo'g'oz necha oylik? 8 oylik. 8 oylik. Bir oyda xudo xolasi tug'adi. Narxini nech pul aytyapsiz? Buni 23 deyapsiz. 23 million. Qancha so'rashdi? 18ga ozgina ekan. 18ga ozgina ekan so'rashgan. Hozir 8 oylik bo'g'oz bu ham sut yo'nalishidagi hisoblanadi. Toshkent ola parodalardan suyagi yirik, bolani katta beradi hamda sut bularga
yıllık hesapta ne iş tonna hesaplanar ki? 5 tonna vardır. Yok 5 tonna olup gitse köpek biter. Turi yarım tonna vardır. Turi yarım tonna boyganda ya misal için hesaplab ko'rishingiz mümkün mü? Yılıge. Bir yılıge 12 oyga hesaplab ko'rasiz şimdi. Sanasi geçe. Hop 2 aylık. Bular tuqquncha süt beradi. Tuqquncha ortada 1 yo 1 yarim oy dam oladi. Tug'adi undan keyin yana süt beradi. Qirg'iziston shves parodalaridan qiziqqanlarga hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz bo'g'ozlaridan yana. Bo'g'oz so'raganlar ko'p. Mana hop ikkitasi hozir 8 oylikdan o'tgan. İkkitasi o'sha 7 oylik. Xudo xolasa mana martga, yanvarga chiqib va fevralda tug'adiganlar bular hozir bular narxlar bilan tanishtirib qo'yamiz. Birinchi aytib o'tadigan bo'lsak, mana 3-chisiga, mana qolganlari barchasi hozir ikkinchisiga bo'g'oz. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Agar qiziqsalaring, telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz, ishonchli odamlardan bemalol. Xo'p, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir aytilyapti va so'ralganlarini aytib o'tib ketamiz hozir. Xo'p, hozir baydaklarning narxini 12,5 milliondan kam bor aytishyapti ekan. Barchasini, qolganini telefonda ham kelishsa bo'ladi. Bozor so'ragani 10 million 700 manoni so'ralgan. Hozir so'ralayotgan realni savdosi. Ha, Sardor Uskanari. Xo'p. Qaysini 11,5 manoni 11 ham so'rashdimi? Mana vaqti. Mana bilan manoni 11,5 milliondan hozir savdo qilishibdi. Bo'g'oz. Bular hozir aytib o'tganimda 8 oylik va 7 oylikdan bo'g'oz mollar. Yaqinda xudo xolasa mana tug'adi. Mana aynan kamerada ham sumka qilishyapti. Qoyil. Xo'p, aytib o'tadigan bo'lsak, telefon nomerlarini ham aytib o'tib ketamiz. Qiziqqanlar qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. 90lik 297 72 27. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar va fermada yana bor ishonchli joydan akamizga yozyapmanlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kerak bo'lsa bemalol. Mana bo'g'oz mollardan yana bor. Bo'ldi gapsiz yo. Bular 1 yoshlar aka. 1 yoshli. 1 yoshli mana yosh xonajonlardan shvetsiyalardan ko'rsatadigan bo'lsak, hozir bular nech pildan ishlab turganini albatta xo'p qanchadan bahoga kirganini so'rab o'tamiz. Aka nech pildan baho aytilyapti bularga? 100 kam 11 million. 10 million 900 savdo bo'ldi. Siz aytilishi qancha bo'lyapti? 6.5dan 13 million aytilyapti. 100 kam 11 million mana hozir savdo Yo, olmayman, bemalol turaveraman. Xo'p, savdo bo'pti mana. Hozir bo'layotgan real savdosi, kirgan baholari. Xuno ojinchi, ammo chiroyli, quloq tumshoq, har doimgidek gapiradiganimiz. Shunaqa. Hozir navbatni ko'rsatib boramiz yana. Bu ham 1 yoshlar bo'lgan, ha? 1 yosh, ha? 1 yoshli. Olaparoda mol qo'laman deganlar uchun juda ham zo'r aytadi, sababi ertaga bular bahorga chiqib qochib qoladi, ha? Aka, bahorga chiqib qochadi, ha? Chunki eti zo'rda. Et zo'r, bo'yvasi zo'r. Nech pul aytyapsiz buni? Nech pulga bermadingiz? 5,5 millionga bermadim aka. Aytilishi qancha? 6,5 millionmi? 6,5 million aytilyapti. Ha, 5,5 millionga berilmagan. Bo'yvasini mana odamga solishtirsangiz bo'ladi. Kindikdan anchagina baland. Xo'p, holatiga vashe chotki. Mol qo'ysangiz vashe zo'r bo'ladi. Rahmat, sağ bo'ling. Xo'p, mana endi undan kichikroq, yoshroq xunojinchalardan ko'rsatadigan bo'lsak, bular ham mana misol uchun, bular o'zi necha oylik hisoblanadi taxminan? 5-6 oylik. Oshib ketsa 7 oylik. 7 oylik xunojinchalarda narxlar bilan tanishib o'tamiz. Aka necha puldan aytdingiz-u, necha puldan bermadingiz? Men 8 million deyapman. Aha, jupiga. 7 million 200 ming savdo qilishyapti hozir jupiga. Jupiga 7 million 200 savdo qilishyapti. Aytilishi 8 million kam bor aytishyapti ekan mana. Buni ham olib qo'ysak bo'laradimi? Shves. Mana shveslardan. Haligi yoshligida ko'p ovqat yegan shikli, qorni kattayib ketgan ekan. Nech pul aytyapsiz, nech pulga bermadingiz? 4 million deyapti. 3 million 200 ga berganim yo'q. 3 million 200 ga berganingiz yo'q. Xo'p, mana. Xo'p, shvetcha kalla sal ko'proq rivojlanib ketgan ekan. Kalla kattaroq ekan-da.
O'zimizni buqalar ha bular ha? O'zimizni buqachalardan mana jaylari deymiz-ku, ana shulardan. Aka, nech pulni aytyapsizlar bularda? 6.5 dan deyapsizlar. Qanchadan bermadilar? Xo'p, 5.5 milliondan 6 million 100 gacha o'rtasida. Ana shunaqa savdo bo'pti hozir ha. Ana jigarang nech pulga kirdi? Ha. 6 million 200 ga bordi. 6 million 200 ga bordi. Suyagi sal yuqoriroq. Ha, ko'rib turganingizda bilinib turibdi o'zi buni ularga nisbatan. Xo'p, bo'y boslar yaxshi. Bular 1 yoshlarlik hisoblanadi. 1 yoshga yetib borib qolgan, o'sha 1 yoshlik hisoblanadi. Qancha bildingmi? Ha, Belgov aralashganlaridan mana Rossiyadan keltirilibdi. Hozir bular necha yoshlar? 1 yoshlisi o'sha. 1 yoshlisi. Mashinani narxi necha pul limuziningizni? Qanchaga? Mana ular qo'yganlar qanchadan? Ularni ham 9 9 dan berib olasiz. Bugun bozor sanaligi bo'lyapti, 9 dan mana berib olaman deyaptilar. Boqiladigan haqiqiy mana variantki yuradi-da, misol uchun boqsangiz o'ziga yeta oladigan. Turishini ko'ryapsizmi? Yuvosh bechoralar suzishmaydi ham bir-biriga sakramaydi. Agar o'zimizga bitta qo'shilib qolsa, oldilardan ham mayli olib qam. O'zini nech bilan aytyapsiz ularda? 9.5 10 deyapti. 9.5 10 deyilyapti. 9 dan berib olaman deyaptilar mana. Shoqli, hammasi shoqli variantida. Telefon nomerini aytib o'ring, yana qanaqa la kelyapsiz siz? Shu belgichiklar. Belgichiklar. Aha. Mentallari bor. Bo'l, telefon nomer kodi bilan. 93 lik. 257 0333. 0333 bo'ldi. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar, akamizlar Andijondanlar. Qiziqqanlarga olishlaring mumkin bo'ladi. Qirg'izistonni buqachalarimi bu? Qirg'izistonni buqachalaridan. 7 milliondan aytyapsizlar. Sizlar qancha so'radilar? 6 million so'radi. Qaysi birini? Mana uni 6 million. 6 million deyapsizlar. Mashinani olib qo'ying. 6 million. O'zi qancha aytilyapti dedingiz? 7 million aytilyapti dedingizmi? Oq qancha bo'ldi? 6.5 ga beraveramiz. 6.5 dan beraverasiz. Ha, beraveramiz. Bo'ldi. Hozirgi nomer 0333 nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Agar Qirg'iziston ko'chalaridan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol. Mana shu chekkadagi qanchaga keldi? Qancha baho bo'ldi? 6 million 200 ga. Ha. 6.5 ga beraveramiz. 6.5 ga beraverasizlar. Bo'ldi gap yo'q. 5 million 5.5 million kami bor aytyapsizlar. Kichkina o'zakchalar mana. Qirg'izistonnikimi, o'zimiznikimi bular? O'zimizni mesniklar. Na chekkada qancha baho bo'ldi? 5 milliondan. 5 million savdo bo'lyapti. Kichkina o'zakcha mana, narxi bilan tanishib o'tadigan bo'lsangiz, 5 million so'm so'rashdi mashin. Targ'ildichi, targ'ildi. Targ'ildi 47. 4 million 700. Mana unda qomonlar chiqib ketyapti. Ana ey, adam ona, Ulug'bekka berib olaman. Aka, buni ular qanchadan bo'ldi? 45 dan. Moy ikkitasi 45 dan bo'ldi. Bunisi 52. Bunisi suyagi sal buzuqroq ekanda 5 million 200 bo'pti. Narigisi 4.5 million dan bo'pti ikkitasi. Xuddi shunda aka. Bular qanchadan bo'ldi aka? 5 million 200 so'rashdi. 4 million 700 so'rashdi uni. Mana yosh buzoqchalar narxiga qiziqqanlar uchun maxsus bo'lyapti. Bular o'zimizni mesniklarmi? O'zimizni mesni buqachalar. O'zimiznikilar ham qonancha tozalanib qopti. Urug'lar qo'yilib, yangi novvoslarga, katta-katta buqalarga. Haliga e'tibor qancha ko'p bo'lsa, xudo xolasa bugun chiqadi aka. Bo'ldi, xo'p bola. Ancha gapim ham bo'linib qoldi. Anchagina chiroyli chiqyapti. Misol uchun novvosda ham e'tibor bilan qo'yilyapti. Qancha bo'ldi? 5.5. 5.5 bo'pti. Kerak bo'lsa 30 ta. Bor ha? Nechi nomeringiz? 90 lik. 259. 6677. Bo'ldi gapim. Bu haliga ertaga shoq bo'lsa mototsikl roli bo'lmaydimi bu novvos? A o'shalardanmi?
Hani o mali malpro şeke hani gidip etken o ahır atıp kutulupdu dedi. Diyem özümüz cederlerden mi? Neç pul aldı ya? Sat yapsın mı? Kança et yapsın, kança gibi vermediyiz? 7 et yapsın, kança gibi vermediyiz? 6 milyon 300 ge. 6 milyon 300 ge bir ölüm yaptı maşını o basın. Bu yan çekinde zor etler yani. Bana ne kızıl? Kızıl kança et yaptı? Kızıl neç pul yaptı? Yok, başka pek. Abi başka mı? Kaç et yapsız? 8 kilo mu bu? Kaç soru açtı? 70 ekki veriyorum. 70? 2. 2. 70 ekki verilmeye gel. Yer talaba? 7 milyon 700 milyon 200 soru yaptı hazır bana. Hazır ki savdası. Şu. Kaç basa? 7 milyon 600 basa sot varladı. Yapıyor ki. 7 milyon 600 basa sot varlamız işe. Buylar zor. Şu es para odaları da bana. Nakne oğulları. Şüvet, şüvet. Hani, kuru yapsınlar mı? Bozor değil mi bizim? Ben borga yaptı, yapır yapmam mı? Kanak attın ki sadece ayı tutmayın. Ne mi? Şüvet değil mi? Ha. Şüvet değil mi? Okul ahtımşak. Okul ahtımşak. Yugan şah. Yugan şah. Aha, yine açı. Bunu adı yetim lazım, bunu verirsen şimdi açın. Hani şimdi, hani kuru yapsınlar mı? Yani köp takitleyin bana, okul ahtımşak. Bekör gitmeyin bana da, şunun için. Bozor değil mi? Sağol için, o yüzden bana yapı bor şuna kanka. Kırgızistan şiyeslerden cüdeyim köp çıkken bana bozorlarda. Akin hiç bilen tepsiler. Ha, savda böyle yaptı mı? Hayır da savda böyle yaptı. Şunun için hazır nakit olabilir şey dişi yaptı. Oo, bana bir oda. He, Şarhanlık. İlyar uzam, bana suyum kadarla. Like, YouTube kekireslerde İlyar uzdu yoksaların. Ötüp, bitti patis etsiyonu basıp, like durup koyuyla. Buradan kullardan kullar kegancha harakat qilyaptilar hozir. To'g'rimi? Mening kanalimdagilar ham shunday. Gap yo'q. Nech pildan olganlar aka bular? Bular har xil qaytyapti. Aha. Qancha aytdingiz? Jupini? 15 million. 7,5 milliondan. Ha. Qancha so'rashdi bozor? Da patolog. So'rashdasini. Ha, 15 so'rashdi. Bermapti. 15 milyon savdo bo'pti, berishmabdi. Ilyorus kanaliga ham albatta o'tib obuna olib qo'yasizlar. Men mabodo Shahidonga yoki boshqaga borganimda Ilyorusni o'zlari mashinadalar, xizmatdalar, xudo xolasa. Sharxon shu atrofdagi bozorlarda ham yoritib beradilar. Xudo xolasa. Gap yo'q. Mana shunaqa. Mana shunaqangi bu ko'chalarni sizlarga ko'rsatib yoki boshqa mol olmoqchi bo'lsangiz ham shu kanalda ham ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi.